Mana navbatdagi o'quvchimiz bizning latatrongimizga qo'shilmoqdalar. Hurmatli Buxoro ahli va obunachilarimiz, bizning Aryan Fight Akademiyamizda sovrinli o'yinlarimiz hali ham davom etmoqda. Yangi yil arafasida bu latatrongimizdagi sovrinli o'yinlarni o'ynatamiz. Eslatib o'tamiz, bu latatrongimizga qo'yilgan yutuqlardan, super sovrinlardan biri bizni super prizimiz, ya'ni notebook, korobka dokumentlari bilan hali yangi ochilmagan bu birinchi o'rin uchun albatta, ikkinchi o'rnimiz uchun 500 ming so'mlik sertifikat 5 kishiga beriladi. Uchinchi o'rnimiz uchun, uchinchi o'rindagi ishtirokchilar uchun turli xil kompyuter qurilmalari, mana korobkamiz to'la turli xil kompyuter qurilmalari. Yangi yil arafasida bu Lotatron ishtirokchilari orasidan sovrin egalarini aniqlaymiz. Siz ham ulgurib qoling, yangi yil arafasida yangi sovg'alar, yangi omadlar bilan yangi yilingizni boshlang. Ulgurib qoling, bizni kurslarimizda o'qiysiz, to'lovni amalga oshirasiz, balki bilim olish bilan cheklanib qolmay, yutuqlarga ham ega bo'lasiz. Biz sizni akademiyamizda kutib qolamiz.